Ketmoningni ol, ukajon. Gapni ko'paytirma. Boshqa gap kerak yo'q. Mana shu qatordan u yog'i saniki, bu yog'i maniki. Ey, maniki, mana bu qotirim maniki, buni hamma, butun qishloq biladi-yu. Voy! Buvam rahmatli otangga yordam bo'lsin deb qiynalmasin, nima shu yerda vaqtincha berib turgan. O'tgan yili ham 1 metrini qo'shib olib ekin ekdingiz, ekinni ovasin deb turib indamadim. Yana shu ahvolmi bahordan? Ya qo'ysangchi, bo'ladigan gapni gapir, o'zing tomonga o'tkin, uka. Har yili janjal qilasiz. Yer meniki, buni butun qishloq biladi. Yer meniki. Va yer meniki. Hey! To'xta, ey! Ey! Tinchlikmi? Nimani bo'lisholmayapsizlar, ha? Ota, bu yer meniki. Ha. Mana bu tirrancha mani yerimni maniki deyapti-da. Voy ota, bu joylar otamdan meros, meniki. Otang bilan ketsang bo'lar ekan. Ota, o'zingiz hal qilib bering. Ey, ey, ikkoving ham yerdan so'radingmi kimniki ekanligini? Ha, ota, yer gapirmaydi-yu, ey. Ye, nimaga gapirmaydi? Yer gapiradi. Hozir bilib beraman sizlarga. Ha? Ha. Assalomu alaykum. Yer tog'a. Ha, yaxshimisiz? Ha. Mana u ikkovi sizni rosa talashyapti. Meniki, meniki deydi. Siz qaysi biriniki? Ha? Ha? Shundaymi? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Aytaman, aytaman. Ha. Hop, hop, hop. Meniki gapmi, ota? Nima deyapti? Yer aytyapti. Ikkovi ham meniki deyapti. Nima? Ha. Ha?